Fortala oynaları hem yan oynalar tanıyorlarca klingen. Maşına uzun zavutçuki sakit eşkalardı dostlar. Dostlar, Gentra avtomobil sonra geldi için birinci pozisyonda 2020 yılda işlep çıkarılgen Gentra avtomobil dostlar. 2018 yılda işlep çıkarılgen üçüncü pozisyonda avtomat karabke, lüklar bot, sakit eşke balon. Dostlar, navbatdagi Gentra avtomobil oq rangli 2019 yılda işlep çıkarılgen sakit eşke balonla koyulgen Radna uzuniki. 2014 yılda işlep çıkarılgen oq rangli Gentra avtomobil dostlar. Dostlar, 2019 yılda işlep çıkarılgan Gentra avtomobil dostlar, so'raganlar uchun Gentra'nın udarı. Barcha assalomu alaykum dostlar, kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doimgide Jahongir va siz har doimgide Jahongir o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Aziz dostlar, navbatdagi videomiz qarshi moshin bozorining davomi bo'ladi. Ushbu qismda dostlar, kutmagan moshinalar bo'lishi mumkin. Agar bu qismda bo'lmasa, keyingi qismlarini albatta ko'ring. Albatta o'tkazib yubormaslik uchun kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Fikr mulohazalar kommentariyada, moshina arzon yoki qimmat, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringizlar. Videodan bir dona like tugmachasini bosgan bo'lsangiz, dostlar, biz ko'p gapirib o'tirmasdan videoni boshlaymiz. Qani ketdik. 2014 yılda ishlab chiqarilgan oq rangli Gentra avtomobil dostlar. Mashina holatlar, balonlari, kalpaklari bor ekan. Mashinaning yonboshdan ko'rinishlari. Ikkinchi pozitsiyasi aka. 1 euro metan. Yo'q, mexanika. 1.5 abyom gidravlikalar bor, delkor akkumulyator dostlar. Mashina benzinga ekan. Moshina benzinga. Konditsioner bor do'stlar. Balonlar yangi ekan. Siklo podomlik elektronli do'stlar, poli yo'q, rezina tashab qo'yilgan. Probeg qancha aka? 83000. Kalit bor ekan. 83000 do'stlar. Audio sistemalar almashtirilgan ekan. Barlar bor, mashina mexanika dostlar. Mexanika degan bo'yi uzoqdan metan deb eshitildi-da, uzr, lekin mashina bagaj qismlari, zapaskalar joyida, tankrot, kluch, hamma narsasi bor. Mashina orqa tomonidan ko'rinishlari, mashinada kuzovda kamchilik yo'q. Kraskasi. Sorry. Kraskasi qanaqa aka? Qani egasi? Kraskasi qanaqa dedingiz aka? Petno bor. Petno bor, ha? Kichik. Unaqa strashni bir. Yo'q, yo'q. Bironjoy tegib ketgan yo'q. Bir ketgan joyi yo'q. Nech bildiyapsiz? 88 deb. 88 kami bor. Bozor qancha qilgan bermayapsiz? 84. 84 ga bermaysiz, ha? Yo'q. Ozgina qo'ysa ketam. Kelishtira, kelishamiz. Kelishasiz. Variantga, barterga? Yo'q, faqat naqd. Telefon nomeringiz? 212 33lik. 33lik 212 0087. 0087. Do'stlar, 2019 yılda ishlab chiqarilgan Gentra avtomobil do'stlar, so'raganlar uchun Gentra'nın udari, chokka svet do'stlar, sakit diskali balon, birinchi pozitsiya, ikkinchi pozitsiya qilingan do'stlar. Kuzovda hech qanaqa kamchilik yo'q, to'rtala baloni ham holati yaxshi, yangi balon. Motor qismini ko'rsatib ketamiz. 1.5 abyon, rula gidravlikali, avtomat akkumulyator. Xo'p do'stlar, mana mashina holatlari, konditsioner bor mashinada. Benzin ekan-a? Mashina to'g'risi benzin ekan. Balonlari mana do'stlar. Yangi holati. Shumka yo'q. Kraska qanaqa aka? Mashinada. Kraska yo'q-a? Top-toza mashina. Orqalar bo'ylar tonirovka qilib qoraytir qo'yilgan do'stlar. Mashina holati idealdi. Och, och. Mashinaning salon qismini ko'rsatib ketamiz. Steklo podyomlik, elektronli. Poli qilingan yo'q, rezina tashab qo'yilgan. Probeg, probeg qancha dedingiz aka? 21000. 21000 yurgan. Tablolari do'stlar. Avto sistemalar radnoy. Barlari bor, salfonda turibdi mashina. Do'stlar, ana qo'yib beragan. Mashina bagaj qismini ko'rsatib ketamiz. Xo'p, mana. Yangi zapaskalar tushmagan mashina.
benzinga yurgan shu vaqtgacha. Qani do'st. Qayerda mashinasi aka? 1200 ming. Endi mashina. Ha, Sharsav. Sharsav, qancha deyapsiz sizlarga? 1200. 1200. Bozor qancha so'rashyapti? Bozor 9.5. 9.5 ha? Bermaysiz? Beraman. 10 bo'lsa ketadi. Variant barter qanaqa? Variant yo'q. Telefon nomeringiz? 99-li 335 70-17. 10.000 bo'lsa ketadi. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, navbatdagi Gentra avtomobil oq rangli 2019-yil ishlab chiqarilgan, saka diskga balonlar qo'yilgan, radno o'zniki. Motor qismini ko'rsatib ketamiz. 1.5 abyom gidravlikali rul. Atlant akkumulyator adashmasin. Mashinani mana. ABS system, metan gaz balon ustanovka qilingan ekan do'stlar. Mashinada konditsioner bor. Mashina choklari. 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 Kraskas qanaqa buni aka? Kraska joylar bor? Shopir deyshik ham. Petno ha mana shu eshik. Palasan tepas. Topormikin mana qani? Bilinmas ekan deyarli. Mashina orqa tarafdan ko'rinishlari, orqa laboylar qoraytirib qo'yilgan. Tonirovka qilinib. Zapaskani tushmagan, gulu chiziqlari bilan turibdi, dantirat, kuch hamma narsasi bor. Nechtali metan aka bu? 80-tali. 80-tali temir balon, ha? 80-tali. Mana do'stlar, salon qismini ko'rsatib ketamiz, xuddi. 906 mejikar, ha? Avil sotkalar, komplekt. Siklopodyomlik elektronli poliyo rezinlar bor ekan salonda. Mexanika korobka 1-2 qilingan. Birinchi pozitsiya, ikkinchi pozitsiya qilingan. 32 ming yurgan ekan, adashmasam. Probek. 32 dedingiz-a? Probegini. Nechga qildi? Narxi qancha aka? 32. 32 ming probek. Narxi qancha aka? 10500. 10500. Bozor so'rashdim buni. 9.5. 9.5 ga bermaysiz. 9600-chi. Yo'q. Oxir qancha? Bo'lar 10.000. Variant yo'q. Barter bor. Barter bor. Ikkalasi ham bor. Achisdan chiqdi. Ikkita mashina egasi bir kishi. Nomeri o'sha. 99-li 335 70-17. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. 2018-yil ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiya avtomat korobka, luklar bor, saka diskga balon. Ranglari oppoq, svetda do'stlar. Kuzovda kamchilik yo'q. Balonlar holati yaxshi turibdi, deyarli yangi balon. Motor qismini ko'rsatib ketamiz. Mashina avtomat korobka do'stlar, 1.5 abyom. Gidravlikali rul, Atlant akkumulyator. Metan gaz balon ustanovka qilingan, ABS system, hamma narsasi bor, konditsionerlari bor do'stlar. Metan 4-chi pakelena. Zadni vid kamera bor, oldiga ham bor. Faqat orqaga ekan. Qaysi mashinaniki qo'yilgan? Bu aka faqat terilgan. Faqat terilib, mana chiroyli qilib navorot qilingan ekan do'stlar. Sikla padomlik elektronik bo'ladi do'stlar, kakpalojni. Poli yo'q, rezin tashlab qo'yilgan. Chexol yo'q, salfanda turibdi mana bu. Avtomat korobka. Avto sistemalar bor. Bismillah. 48 ming yurgan ekan-a? Bagaj ochiqmi? Bagaj ochiq ekan. Qayerda mashinasi aka bular? Sharsavziki. Shaffof metan temir baloni. Tay qismlar zapaskalasi ham bor. Damkrat, kluch hamma narsasi. Kraskasi qanaqa mashina? Top toza. Zadni vid kamera. Nomer bilan ketamiz, xudo xolasa. Auksion nomer o'zlaringizga. Qancha deyapsiz sizlarga? 122 million. 122 million. Kami bor? Kami bor. Qanchalik kami bor aka? Kelishtirib berasiz. Bozor so'rashdim. 122 kami bor, oldini aytolmaysiz. Variantga, barterga? Yo'q. Faqat naqdga. Barterga bor variant.
Parter bor, qolgan naqdga. Telefon nomeringiz? 97-lik 384 96-86. Telefon qilib savdo qilishlaringizni. Do'stlar, Gentra avtomobili so'raganlar uchun birinchi pozitsiyada 2020-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomobili do'stlar. Kraskasi qanaqa? Top-toza. 10000 km yurgan, ha? Bir xilla aytadi. Hali yangi 2020 deydi. 1000 yurgan. 1.5 abyon. Zavodskoy, temir metan. Zavodskoy temir metan qo'yilgan, gidravlikalar bor. Radnoy o'zining. Konditsioner. Hamma narsasi bor. Xo'p do'stlar, balonlar yangi, kalpaklar bor ekan. Shumka yo'q-a? Shumka yo'q. Mashinaning orqa tarafidan ko'rinishi. Anisher. Aka, ayt qo'shiq o'chib tursin. Mali buni. Mana temir gaz baloni. Mashina tek qismlar, zapaskalar joyida, damkirat, kulich hamma narsasi bor. Zavodskiy temir metan. Yo, bismillah. Mashina. Salom, bismillah sizlar. Elektronik steklo padyomnik. Poli yo'q, rezinlar tashlab qo'yilgan. 1000 km yurgan ekan do'stlar. Avto sistema mana o'ziniki. Kalit bor ekan, o'zi ko'rsangiz. Aka? Yurmaydi, bitta birga sarg'ayib qolmaydi. Bo'lmas, 10000 deyman, aka, pirim. Probek 10000. Narx qancha, aka? Hozir narxini so'raymiz. 11000 kelishasiz. Telefon nomeringizni aytaverasizmi? 97-li 318 31 31. Qayerdan mashinasi, aka? Sharsabs. Telefon qilib savdo qilishlaringizni. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomobil oq rangli. Metan o'rnatilgan ekan. Balonlar zavodskiy yangi. 2019 birinchi pozitsiya do'stlar. Tumankalar yo'q. 1.5 abyon, gidravlikali rul, akkumulyatorlar holati yaxshi do'stlar. Xo'p, metan gaz baloni. Konditsionerlari bor ekan mashinada. Kraskasi qanaqa mashinani, aka? Shunga yo'q. Mashinaning orqa tarafidan ko'rinishlari, orqa laboylar qora etilgan, tonirovka qilib. Kraskasi qanaqa, aka? Top toza. Bir tomchi kraskasi yo'q. Do'stlar, kraska topganga $2000 skidkasi bor ekan. Top toza kraska, steklo padyomnik elektronik. Orqasini ochib qo'yamiz. Poli yo'q, rezinlari ham yo'q ekan. Probegini ko'ramiz. Hozir kalit bo'lsin. $53000 yurgan do'stlar, probeg. Avto sistemalar radno. Bismillah. Salafanda sirenalar chiqolda yo'q hozircha. Farlari bor ekan. Narxini kelishsa bo'ldi. Aka, nech pul deyapsiz buni? Bunimi? Ha. 10 yarım kami var ha? Aga bir savdo qilaylik. Bir 30% ni bir savdolashib qo'yasiz bilan. 10 yarım kami var. Ha, buni ham 11 ming, buni ham kami var. 11 ming buni kami var. Qancha kami var? Buni ko'rsatasizmi? Kelishadi aka. Buni ayting, buni ko'ngil ayting aka bir. Kelishadi, telefon qilasiz. Variantga yo'qmi? Variantga yo'q. Faqat naqd. Naqd. 10 laga ketam? Yo, 10 laga ketmaydi. 10 laga ketmaydi. Yo, yuqorisiga gaplashamiz. 10 dan tepasi ketadi. Telefon nomeringiz? 97-318-31. 97-318-31-31. Ikkita mashina egasi bir kishi. Ha, Asher do'stimiz. Yaxshi tilaymiz. Do'stlar, 2019-yilda ishlab chiqarilgan
Malibu 2 avtomobil dostlar. To'rtala oynaları hem yan oynalar tonirovka qilingan. Mashina o'zin zavodskiy soket diskalarida dostlar. Motorlari keladigan bo'lsa dostlar, bu 2-4 motor. Polniyani tonirovka qilib, tepalari lyuklar bor dostlar. Mashina orqa tarafdan ko'rinishlari. Audio faralar terib qo'yilgan. Mana dostlar. Egasi bilan gaplashsak. Xormay aka yaxshi tursin. Stekli podyomli bu kak balojni. Komfort salon, poli yo'q, rezina tashlab qo'yilgan. Hamma qulaychiliklar bor, display, monitor, barlari. Avtomatda aka? Avtomat korobka. Probeg qancha aka? 18 000. Bu tonirovkani yillik qancha to'lov aka? 11 million. 11 million. Nech bilyapsiz? 26 000. 26 000. Bo'lish bor, kelishtirib berasizmi? Gaplashamiz. Gaplashasiz. Variantlar bormi? Bo'lib berishga. Gaplashamiz, yarmini boshdan bersa. Ha. Probeg qancha dedingiz? Probeg 18. 18 000, hech qancha yurmagan ekan hali. Yoqilg'isi nima aka? Benzin. Benzin, ha, gaz yo'q hech qanaqa. Telefon nomeringiz aka? 91li. 91li? 963. 963. 14. 14. 44. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin do'stlar. Sog' bo'ling aka. Yil necha ekan aka buni? 2018.